barchaga assalomu alaykum, Temur Nur kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan har doimgidek Kamina Temurbek. Aziz do'stlar, bu videoni tasvirga olishimdan maqsad MTS xodimlariga murojaat yo'llamoqchi edim. Ya'ni xabaringiz bor, hozirgi kunda deyarli har kuni telefoningizga MTS dan xabarlar keladi. Bugun qor yog'adi, bugun yomg'ir yog'adi, shamol bo'ladi, sel keladi va hokazo, yoki qor ko'chishi. Mana shu xabarlarni faqat bizga jo'natavermasdan switchlarga ham jo'natib qo'ysa yaxshi bo'lardi. Mana bunday shamol, ozgina shamol bo'lganda svetlarimiz o'chib qolmas edi degan umiddaman. Kecha ham svet o'chgandi, yomg'ir tomchilaganga. Bugun ham havo bulut, svet o'chdi. Soat svet o'chganiga ham deyarli soat 5-6 soat bo'ldi. Bugun yonishini xudo biladi. Shu bilan videoyimizga yakun yasaymiz. Agar video haqiqatga yaqin deb o'ylasangiz, like bosing, gumillatamiz likni. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.